Assalomu alaykum. Moskva shahridan O'zbekiston Toshkentga kelmoqchi bo'lgan ukalarimizga, Sankt-Peterburg shahridan kelmoqchi bo'lgan ukalarimizga to'g'ridan-to'g'ri reyslarimiz har kuni reyslarda amalga oshirilmoqda. Ishonchli nomerlar, rossiy nomerlarimiz ekranda. Toshkentdan ketmoqchi bo'lsanglar, Toshkentdan dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari reys amalga oshirilmoqda. Ishonchli nomerlar ekranda. Endi akalar, ukalar, yaqinda Rossiya Federatsiyasida yangi qaror tasdiqlandi, qonun kuchi joriy qilinib bo'lindi, amalga kiritiladi 30-iyundan. O'zbekiston fuqarosi, Qozog'iston fuqarosi bo'lmay, O'zbekiston hamda Tojikiston fuqarolari 30-iyundan keyin gosusluga, ya'ni gosuslugaga kirib, o'zini shaxsiy ism, familiya, polniy shaxsiy ma'lumotlarni to'ldirib, qaysi shaharga ketyapti, nima sababdan ketyapti, yoki o'qishga yoki doktorga o'sha narsalarni to'ldirib ketish kerak bo'ladi. Buni faqat 30-iyundan amalga oshiriladi. Ungacha sizlar bemalol kelib, pryamoy ketsanglar bo'laveradi. Lekin 30-iyundan keyin 72 soat ichida yoki 4 soat qolganda ushbu narsalarni to'ldirishlar shart va majbur bo'ladi. Akalar, ukalar, bilasizlar. Shunday holatlarga tushmaslik uchun iloj bo'yicha sizlarga tavsiya qilaman, 30-iyungacha ketib qolinglar. Bemalol murojaat qilib, ishonchli nomerlar ekranda. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.